Bugungi ona vatanimiz qiyofasi kundan kun chiroy ochmoqda. Olib borilayotgan bunyodkorlik va obodonchilik ishlariga shu yurtni o'ziga vatan deb bilgan har bir kishi baholi qudrat hissa qo'shish harakatida ekanligini ham alohida ta'kidlash kerak. Ko'p millatli xalqimiz amalga oshirayotgan ulug'vor ishlarda Belarus millatiga mansub vatandoshlarimizning ham alohida o'rni bor. Ushbu dasturimiz orqali siz u biz bilan birga bir osmon ostida umrguzaronlik qilib kelayotgan Belarus hamyurtlarimizning turmush tarzi, urf-odat va qadriyatlari, an'analari, san'ati, milliy taomlari hamda jamiyatimizning turli jabhalarida fidokorona mehnatlari bilan ko'pchilikka namuna ko'rsatib, taraqqiyotimizga munosib hissa qo'shib kelayotgan kishilar bilan yaqindan tanishish maqsadida Toshkent viloyatining Angren shahri tomon yo'l oldik. Muhtaram teletomoshabinlar, men hozir Angren shahrida joylashgan Belarus madaniyat markazining a'zolari davrasida o'tiribman. Keling, ular bilan yaqinroq tanishib olamiz. Davramizdagi insonlarning barchasi mehnat faxriylari, shuningdek, Angren shahridagi Belarus madaniyat markazining faol a'zolari. Ular qadim urf-odat va an'analarimizni, o'zlarining boy hayotiy tajribalarini yoshlarga o'rgatib, kerakli maslahatlarini berib kelishyapti. Yonimda esa Vera Yakovlevna, Angren shahar Belarus madaniyat markazi raisi. Bular esa Valentina Vasilievna, Nadejda Valentinovna, Irina Alekseyevna va uning yonida esa Vasiliy Andreyevich. Viktor Valerievich, mana shu Angren shahrida Belarus millatiga mansub yurtdoshlarimiz ko'proq nimalar bilan shug'ullanishadi? Azaldan Belarus va O'zbek millatiga mansub ajdodlarimiz munosabatida do'stlik, birodarlik rishtalari mustahkam bo'lgan. Savdo-sotiq, madaniy-ma'rifiy sohalarda aloqalarni yaxshi yo'lga qo'yishgan. Bugun ham bizlarni tinchlik, ezgulik va bunyodkorlik g'oyalari, sadoqat tuyg'ulari birlashtirib turadi. Birgina Angren shahrida 200 nafardan ortiq Belarus millatiga mansub hamyurtlarimiz yashashadi. Ular orasida turli soha vakillarini uchratasiz. Masalan, davramizdagi mana bu ayol Irina Alekseyevna pedagog, ko'p yillar maktabda o'quvchilarga bilim bergan. Bilasizmi, vaqt juda tez o'tarkan. Universitetni bitirgan paytimda endigina 21 yoshga kirgan edim. O'sha paytlarda maktablarda o'qituvchilar yetishmas, borlari ham shaharda qolib faoliyat yuritishni xohlashardi. Qo'limga diplomimni olganimda mendan Angren shahridagi falon maktabda o'qituvchi yetishmayapti, borasanmi deb so'rashdi. Avvaliga men ham biroz o'ylandim. Keyin tavakkal qilib o'zimga biroz notanishroq bo'lgan Angrenga qarab yo'l oldim. Adashmagan ekanman, chunki bu yer mening hayotim mazmuniga aylandi. Maktabdagi ahil jamoa, yana deng turmush o'rtog'imni ham shu yerda uchratdim. Baxtli oila qurdim. U ham men bilan birga maktabda uzoq yillar faoliyat yuritdi. Angri menga juda qadrdon bo'lib ketgan. Asli belaruslikman deyapsiz. U yerda ham qarindoshlaringiz bor bo'lsa kerak. U yerga ham borib turasizmi? Bordi keldilar bormi? Albatta, qarindoshlarim Belarusiyaning Minsk shahrida istiqomat qilishadi. Avvaliga ular meni bir o'zing boshqa mamlakatda yashab qolding, yonimizga kel deb ko'p marta chaqirishdi. Men yo'q dedim, chunki bu yerga juda yosh paytimda kelganman. Saxiy, mehnatkash insonlar bilan tanishdim, birga ishladim, ular bilan tug'ishganlardek qadrdon bo'lib ketganman. Har yili bo'lmasa ham 2 yilda bir qarindoshlarimni ko'rishga Belarusiyaga boraman. Ular ham biznikiga mehmonga kelishadi. Angrenning shirin qovun tarvuzlaridan, mevalardan yeb yayrab ketishadi. Bugun yurtimiz dunyoga yuz tutyapti. Qo'shni mamlakatlar bilan do'stlik aloqalari yanada mustahkamlanyapti. Jumladan O'zbekiston va Belarus davlatlari o'rtasida ham. Bu esa albatta bizni yanada quvontiradi. Men pensiyaga chiqqunimga qadar qurilishda ishlaganman. Angren shahrida qad ko'targan binolarning yarmidan ko'pida mehnat qilganman desam, aslo mubolag'a bo'lmaydi. Shuning uchun ham bugun shahrimizda qad ko'tarayotgan ko'rkam binolar oldidan befarq, bee'tibor o'tib keta olmayman. Albatta borib ko'raman, quruvchilar bilan suhbatlashaman. Bugun zamon shiddat bilan rivojlanmoqda. Har bir sohada bir yangilik va yengillik. Quruvchilar faoliyati ham avvalgiga qaraganda ancha osonlashgan. Ishchilar mehnatining ko'pini deyarli texnika vositalari bajarayapti. Bu albatta quruvchilarning ish samaradorligini oshiradi. Shuning uchun shahrimizga ko'rk berib turgan binolar soni ko'payib, odamlar shinam uylarga ko'chib o'tyapti. Yangidan yangi ijtimoiy obyektlar foydalanishga topshirilayapti.
Albatta, tinchlik, xotirjamlik, hukmron yurtga to'ylar, bayramlar va albatta mana shunday bunyodkorlik ishlari yarashadi. Sizlar bilan suhbatlashish jarayonida shuni anglash mumkinki, Angren shahrida yashovchi Belarus millatiga mansub yurtdoshlarimiz o'z hayotidan mamnun, kayfiyatlari juda ham yaxshi. Sizlarni kayfiyatingizdan meni ham kayfiyatim ko'tarilib ketdi. Rahmat sizga. Rahmat. Belarus millati ayollari ham bo'sh vaqtlarida albatta ro'zg'orlariga qo'shimcha daromad bo'lsin deya chevarchilik yu, kashtachilik, to'quvchilik yu, hunarmandchilik bilan shug'ullanishadi. Ipak kalavalardan mahorat bilan shunday ro'mollar, ko'ylak va nimchalar, hatto choyshablar to'qishadi. Mana bu jimjimador gulli ro'mollarga bir e'tibor beringa, Belarus ayollarining didi naqadar nozik ekanligiga iqror bo'lasiz. Belaruskam tvorchestve to ona to'qish, tikish, bichish ishlari har bir millat ayolining sevimli mashg'uloti sanaladi. Turkman ayollari gilamdo'stlikning hadisini olgan bo'lsa, rus, tatar, boshqirt ayollari esa turli xil ust kiyimlar, paypoqlar va ro'mollarni mahorat bilan to'qishadi. Bunday qo'l mehnati bilan bajariladigan hunarlar Belarus ayollariga ham begona emas. Mana bu buyum charxda yigirilgan yungdan to'qilgan. Chevarchilikning namunasi bo'lgan mana bu yopinqichlar ham Belarus ayollari tomonidan tikiladigan buyumlar sanaladi. Biz belaruslar ham matoga gul chizib, mana bunday kashtachilik ishlari bilan ham shug'ullanamiz. Qadimda kelin bo'layotgan qizlarga onalar sep sifatida 2 juft yostiq va choyshab sovg'a qilishgan. Bu qizning kelin bo'lib borgan xonadoniga baxt va rizq olib borishiga bir ishora. Bundan tashqari ipaklardan yostiq jildlari, stol ustiga va yumshoq mebellar ustiga to'shab qo'yadigan yopinqichlar ham to'qiladiki, buni bilmaslik Belarus qizlar uchun uyat sanaladi. Shuning uchun ham onalarimizdan o'rgangan chevarchilik va to'qimachilik ishlarini qizlarimizga o'rgatib boramiz. Har bir millatning hunarmandchilik namunalarida albatta ularning ijtimoiy hayoti va qaysidir ma'noda kundalik turmush tarzi aks etadi. Siz tasvirda ko'rayotgan mana bu milliy libosdagi turli qo'g'irchoqlar, bejirim naqshlar bilan bezatilgan ajoyib qutichalar sopoldan va misdan yasalgan. Mana bu ko'zachalar, rangdor bo'yoqlar bilan sirlangan yog'och qoshiqlar u qamishdan puxta va pishiq qilib to'qilgan mana bu choriqlar Belaruslarning betakror madaniyatidan, go'zal qadriyatlaridan so'zlaydi. Yog'och va unga ishlov berib turli xildagi uy, ro'zg'or buyumlari yasash Belarus yog'och o'ymakorligiga xos bo'lgan jihatlardan biri. Bilasiz, Belarusiyada keng o'rmonzorlar ko'p bo'lgani bois, ota-bobolarimiz eman, dub, zarang, archa kabi tanasi pishiq daraxtlardan uy ro'zg'orda ishlatiladigan barcha buyumlarni deyarli o'zlari yasashgan. Mana bu qo'g'irchoq ham yog'ochdan yasalgan. Egnidagi milliy libosning matosi esa kanob va boshidagi ro'mol ipakdan to'qilgan. Bu bizning to'qimachilik hunarimizdan darak. Mana bu ko'zacha esa kulolchilik namunalarimizdan sanaladi. Bu hududda qadimdan mis va sopoldan turli ko'zalar yasalganini bildiradi. Unga belaruslar suv, sut, qatiqlarni solib, qishda issiq, yozda esa salqin holatda saqlanishni ta'minlagan. Siz ko'rayotgan mana bu qutichi asosan qizlarning taqinchoqlari uchun mo'ljallangan bo'lib, u usta hunarmandlarimiz qo'lida yog'ochga naqsh berish va turli bo'yoqlar bilan zeb berish usuli orqali mana bunday bejirim holatda keladi. Demakki, Belarusiyada o'ymakorlik san'ati ham taraqqiy etgan. Bunga yana bir misol mana bu yog'och qoshiqlar. Unga bir qarang-a. Inson qo'li bilan yasalganiga ishongiz kelmaydi-ya. Ro'zg'or buyumlarini tabiiy matolardan bo'lishiga intilgan belaruslar qoshiq va kosalarni ham yog'ochdan yasagan. Ular bunday tabiiy xom ashyodan yasalgan ro'zg'or buyumlarida taom yeyish salomatlik uchun ham foydali ekanini yaxshi bilishgan. Mana bu oyoq kiyim esa Belarus erkaklarining milliy poyafzali sanaladi va u qamishdan to'qiladi. Va tag qismiga yupqa yog'och qo'yiladi. Xullas, bularning barchasi ajdodlarimizning turmush tarzidan darak beradi.
Yaxshisi, ularning ko'z nuri, qadoq qo'llari taftadan yaralgan bejirim buyumlarni o'z ko'zingiz bilan ko'ring. Shunda bizning gaplarimiz mubolag'a emasligiga ishonch hosil qilasiz degan ham suhbatimizning taklifiga bajonidil rozi bo'ldik. Axir bekorga ming marta eshitgandan bir bora ko'rgan afzal deyishmaydi-ku. Hormayinda, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Keling, marhamat, o'tiring. Sizni ta'rifingizni Toshkentdan eshitib, kelaverdik. Belarus millatiga mansub yurtdoshimiz kulolchilik bilan shug'ullanadi, deyishgandi. Ismim Nadalenko Leonid Viktorovich. Otam va bobomning aytishicha, ajdodlarimiz usta kulol bo'lgan. Uy ro'zg'or buyumlaridan tortib, yog'ochdan turli ro'zg'or anjomlari yasagan. Uning ishini farzandlari davom ettirgan. Otamning otasi taqdir taqozosi bilan Belarusiyadan O'zbekistonga kelgan bo'lsa-da, o'z hunarini tashlamagan. Hatto Belarus milliy hunarmandchiligi bilan bir qatorda o'zbek kulollarining ham ishlarini o'rganib, ular bilan doimiy aloqada bo'lgan. Buni otamga ham o'rgatgan. Undan men o'rgandim. Shu tariqa hunarimizni davom ettirib kelyapmiz. Leonid, men va tomoshabinlarimizga ham qiziqda, adashmasam siz hozir piyola yasayapsiz, shundaymi? Menimcha piyolada choy ichish sharq xalqlariga xos bo'lgan odat. Nima? Belaruslar ham piyola ishlatishadimi? To'g'ri topdingiz. Men piyola yasayapman. Bu qo'shnimning buyurtmasi. U o'zbek. Men shu yerda tug'ilganim uchun har ikki xalqning hunarmandchilik ishlari bilan tanishman. Belarus milliy kulolchilik namunalari bo'lgan ko'zachalar, likopchalar, chashkachalardan tashqari o'zimizning paxta gulli choynak piyolalar, palovxon to'raga maza beradigan sopollagangacha yasayman. Buni loyini qayerdan olasiz? Mana shu angren tuproqlari shunaqa yaxshimi? Kulolning ishi pishiq va puxta chiqishida loy asosiy o'rinda turadi. Bilasiz, angren yerlari juda ser unum, cho'p suqsangiz ko'karadi. Va tabiiyki, bunday tuproqlar kulolchilik uchun ham juda qulay. Qorishuvchan va yopishqoqligi yuqori. Men yasayotgan buyumlarni o'zimizning angren tuproqlaridan olaman. Ko'rib turganingizdek, ishim oson va silliq kechyapti. Men faqat bu hunar bilan kifoyalanib qolmoqchi emasman. Hozir maktabning yuqori sinfida o'qiyman. Uni tamomlagach, texnika yo'nalishidagi oliy o'quv dargohiga hujjat topshirmoqchiman. Ajdodlarim hunarini esa yaxshi o'rganib, kelajakda farzandlarimga ham o'rgatib, sulolamiz ishlarini davom ettiraman. Mayli, siz charchamang, men albatta piyolani bitgan holini ko'rishga tashrif buyuraman. Hozir meni yana boshqa yurtdoshlarimiz kutishyapti. Hozircha xayrlashaman siz bilan. Xayr, salomat bo'ling. Har bir millatning xalq og'zaki ijodida shu xalqning orzu-armonlari, turish-turmushi ifodalangani kabi belaruslar kuylayotgan folklor qo'shiqlarida ham mehnatsevarlik, tabiatga, insoniyatga muhabbat kabi milliy va umuminsoniy qadriyatlarni targ'ib etuvchi qo'shiqlar ko'proq o'rin olgan. A zachem pridumala nerazumnaya? Звездочку над вишнею броси соловья, соловей на веточке тёк. Сізге дилрабо қошқлар армоған етеяткен ушбу сахур аваз ханандалар, Ангрен шахрадаги Беларус маданият маркази қошида фаолият юртеяткен ашула ва рақс ансамбли азолари. Jamoa repertuaridan nafaqat Belarus milliy qo'shiqlari, shuningdek rus, tatar, o'zbek xalq ashulalari va raqslari ham o'rin olgan. Salavina vetochki tyok da tyok, a moyo serdechushka yok da yok. Salavina vetochki tyok da tyok, a moyo serdechushka yok da yok. Bilasizmi, qo'shiq u qaysi tilda kuylanishidan qat'i nazar barcha xalqlar uchun tushunarli. Ijrochining musiqaga mos holdagi xonishidan nima haqida kuylayotganini anglab olish mumkin. Ehtimol shuning uchundir san'at dillarni dillarga, ellarni ellarga bog'lovchi rishta deya ta'riflanadi. Biz hozir kuylagan qo'shiq Belarus xalq og'zaki ijodi namunalaridan bo'lib, bunda Belarusiyaning go'zal tabiati, mehnatkash insonlari, farzandlari kamoli uchun kuyib pishadigan onalarning turmushi aks etgan.
Bu musiqa asbobining nomi nima deb nomlanadi? Yana qanday musiqalarni ijro qilsa bo'ladi? Bu bayan. U Belarus milliy musiqa asboblaridan sanaladi. Bilasizmi, buning qulayligi nimada? Mana bu klavishlar bir emas, bir nechta ohangni chiqara oladi. Shuning uchun Belarus folklor qo'shiqlari ko'pincha mana shu musiqa asbobi yordamida ijro etiladi. O'zbek doirasi ham juda ko'p ohang bera oladi-ku. Bu ham xuddi shunday. Bu cholg'uni o'rganish qiyin emasmi? Men bolaligimdan musiqa bilan shug'ullanganman. Ota-onam bu musiqa asbobini juda yaxshi chalar va oila davrasida o'tirganimizda milliy qo'shiqlarimizdan biz farzandlarga ham kuylab berishardi. Shuning uchun biz farzandlar ham musiqadan xabardormiz. Belarus ayollari ham onalari liboslarini oldin o'zlari kiyadi. Keyin qizlariga meros qoldiradi. Bu shunchaki qimmatbaho matodan tikilgani uchungina emas, balki farzandlarining ham urf-odat va qadriyatlarini unutmasligi uchun. Katakcha shaklidagi chiziqlar aks etgan mato va unga monand ranglar uyg'unligida tikilgan liboslar belaruslarga xos bo'lgan kiyinish uslubidir. Ayollar liboslari yengi uzun kofta va uncha uzun bo'lmagan yubkadan iborat bo'lib, uning ustidan etak bog'lanishadi. Hamda och qizil rangdagi matodan tikilgan nimcha kiyishadi. Традиционный белорусский костюм, он Har bir millatning milliy liboslari o'sha xalqning ijtimoiy kelib chiqishi va iqlimi bilan bog'liq tarzda tikiladi. Bu jihatlarni bizning milliy liboslarimizda ham uchratish mumkin. Ayollar liboslari asosan bel qismining tor va etaklari uzun hamda yubka shaklida tikilishi bilan ajralib turadi. Matolar tabiiy xomashyodan tanlanib, uncha yorqin bo'lmagan ranglarda bo'ladi. Sababi ro'zg'or yumushlarini bajarganda yorqin bo'lmagan rangdagi kiyimga tekkan dog' ko'p ham tabingizni xira qilmaydi. Ikkinchi tomondan iqlimning biroz sovuq va namgarchiligi bilan ham bog'liq. Qizlar va ayollarning liboslarida deyarli unchalik farq sezilmaydi. Faqat qizlar uchun tikilgan yubka biroz kalta va koftaning yuqasiga naqshlar bilan bezak beriladi. Liboslarning yenglari, yoqalari, etaklariga mana bunday naqshinkor bezaklar tushiriladi. Bu nafaqat libosni bejirim qilib ko'rsatadi. Qolaversa, belaruslarning yashash tarzini ham aks ettiradi. Ko'pgina millatlarda bo'lgani kabi Belarus ayollarining bosh kiyimi ham mana bunday mayda naqshlar bilan bezatiladi. Orqa tomoniga esa anvoyi gullar taqiladi. Yosh qizaloqlarnikiga qizil anvoyi gullardan to'qilgan gulchambar bilan bezak beriladi. Va ularning liboslari katta yoshli ayollarnikiga qaraganda yenglarining kaltaligi va yubkalarining ko'p etakligi bilan ajralib turadi. Значит, если мы смотрим вот на этот головной убор, то в принципе Bosh kiyimda ustki qismining ochiqligi, unga tushirilgan mana bu mayda chiziqchalar ko'rinishidagi jimjimador naqshlar belaruslarning ona tabiatini naqadar sevishi, madaniyati va turmushini aks ettiradi. Necha asrlardan buyon avloddan avlodga meros bo'lib kelayotgan bu bosh kiyimlar bugun ham o'z ahamiyatini yo'qotgani yo'q. Qizlarimiz albatta bayram va tadbirlarda milliy liboslarimizga monand gullar qadalgan ana shunday bosh kiyimlarni kiyishadi. Erkaklar liboslarida qora va och qizil, oq ranglar yetakchilik qiladi. Ular klassik uslubda tikilib, albatta oq ko'ylak ustidan och qizil nimcha va boshiga qamishdan to'qilgan mana bunday ko'rinishdagi shlyapa kiyishadi. Ko'ylaklari yumaloq yoqali bo'lib, atrofiga yenglari va etaklariga naqshlar tushiriladi. Beliga bog'laydigan belbog'lari ham naqshlar bilan bezatiladi.
Yevropa uslubiga xos bo'lgan bunday kiyish uslubi bizda ham mavjud. Yigitlar ko'proq och va sovuq ranglardan iborat matolardan tikilgan libos kiyishadi. Bu ranglar ularning qat'iyatligini bildiradi. Qizil rangdagi nimcha esa qonimizdagi jo'shqinlikning ramzi. Yigitlarimiz qora yoki jigarrang, och sariq tusdagi shlyapa kiyishadi. U bir tomondan yozda issiqdan saqlasa, qishda sovuqdan asraydi. Borsildoq, shirin kulchalar. Turli sabzavotlardan ko'katlar bilan omuxtalanib tayyorlangan salatlar va ustiga pishloq sepib tayyorlangan kotletlar. Belarus milliy oshxonasiga xos bo'lgan bu yeguliklarni Belarus ayollari tobini keltirib tayyorlashadi. Milliy taomlaridan biri pishloqli kotlet. U Belarus xalqining eng sevimli yemaklaridan sanaladi. Biron oila bekasi yo'qki, uni tayyorlashni bilmasa. Mehmon kelganda hurmat yuzasidan dasturxonga shu taom tortilmasa. Mana bu kartoshkali taomi sanalib, u kartoshkani ichiga qiyma solib ustiga pishloq sepib tayyorlanadi. Bunisi esa belaruscha kotlet deyiladi. U qiymaga sarimsoq piyoz, pishgan guruch va tuxum solib pishiriladi. Belarus oshxonasida ko'proq yaxna taomlar ham bo'ladi va mana bu ana shunday yaxna taomlardan biri. Uni tayyorlash uchun avval go'sht suvda qaynatib olinadi. Keyin pishgan go'sht bo'laklarga qora bulka non ustiga qo'yiladi va ustidan qirg'ichdan chiqarilgan pishloq sepiladi. Eshitishimizga qaraganda, Belarus taomlari ham hududlarga qarab turlicha tayyorlanar ekan. Masalan, Belarus milliy oshxonasi taomlarini tasvirga olayotganimizni ko'rgan Vera opa o'ziga xos bir taom tayyorlab keldiki, uni asosan Belarusiyaning janubiy tomonida istiqomat qiluvchilar tayyorlashar ekan. Bu taomning nomi nima? Veroshchaka. Men tayyorlagan taomning nomi Veroshchaka deb nomlanadi. Taom uchun go'sht, kartoshka, baqlajon, qizil va yashil bulg'or qalampiri va turli ziravorlar hamda ko'katlar kerak bo'ladi. Ushbu taomni tayyorlash uchun go'shtni uncha katta bo'lmagan shaklda to'g'rab, past olovda yog'da obdon qovurib olamiz. Keyin kartoshkani ham parrak shaklda to'g'rab, xuddi shu tarzda qovuramiz. Baqlajon va bulg'or qalampirlarini ham biroz qovurib, keyin barcha masalliqlarni did bilan laganga terib, ko'katlar bilan bezatamiz. Men veroshchakani tayyorlashni xush ko'raman. Oila a'zolarim ham bu taomni sevib tanovul qilishadi. Buni bugun sizlarga ham ilindim. Har bir millatning san'ati, tili va an'analarini saqlab qolish va ularni yoshlarga o'rgatishda milliy madaniyat markazlarining alohida o'rni bor. Angren shahridagi Belarus milliy madaniyat markaziga ham o'z merosini chuqurroq o'rganishni maqsad qilgan yoshlar tez-tez tashrif buyuradi. Markaz tashabbusi bilan o'tkaziladigan turli madaniy, ma'rifiy tadbirlarda faol ishtirok etib, o'z millatining tarixi, madaniyati va san'ati, tili va adabiyotini chuqurroq o'rganishga harakat qilishadi. Qachonki o'sha millatlar aro munosabat yaxshilansa, o'zaro hurmat bo'lsa o'quvchilar orasida albatta tinchlik hukmron bo'ladi. Belarus madaniyat markazi bilan ish olib boramiz. Bunda turli xil tadbirlar tashkil etamiz. Bundan tashqari biz kelajakda rejalashtiryapmiz. Belarusiyani ta'lim yo'nalishi bilan tanishish va maktablari bilan ham hamkorlik ishlarini yo'lga qo'yishni oldimizga maqsad qilib qo'yyapmiz. Bu yil biz uchun juda omadli keldi. Chunki yaqinda yangi binoga ko'chib o'tdik. Faoliyatimizni olib borishimiz uchun qulay va barcha sharoitlarga ega binoning topshirilishi bizni yanada ko'proq va samaraliroq ishlashga rag'batlantirib, navqiron avlodni vatanga sadoqat ruhida tarbiyalashdek ezgu ishlarimizda kuch va ilhom baxsh etmoqda.
Baxtiyor yoshlikni tarannum etuvchi ushbu milliy raqs orqali o'zlarining ona vatanga bo'lgan muhabbatlarini namoyon etayotgan Belarus yoshlarini ham yurtimizning chin ma'nodagi baxtli farzandlari deyish mumkin. Zero, bunday baxtiyorlik bir osmon ostida tinch va osuda hayot kechirayotgan insonlarga yarashadi.